Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. Bugungi videoda sizlardan kelgan savollarga javob bermoqchimiz. Hamma savollarni ana Muslimaxon chiroyli qilib qirqib chiqdilar. Qirqqanlaridan keyin buklab chiqdilar. Buni sal ishi qiyinroq ekan, azobroq ekan. Buni birinchi YouTube'dan chiqarib olishimizga ancha vaqt ketdi. Buni chiqarib olganimizdan keyin 26 barobar bo'ldi qatti. Keyin uni birma-bir qirqib chiqdilar. Uni keyin mamnun qilib buklab chiqdilar. Buni mehnatini like bilan baholaysizlar degan umiddamiz. O'zi aslida buni internet orqali ham onlayn tarzda bitta-bitta tanlab olaylik deb aytdilar menga. Osonroq yo'li shunaqa edi. Tez-tez olib turib, o'zi avtomat tarzda duch kelganini olib berar edi. Biz ham o'sha savolni o'qib javob berar edik. Lekin sizning uchun qiziqroq bo'lsin, biz uchun esa hayajonliroq bo'lsin deb. O'zimiz bittadan, ya'ni o'zim bittadan chiroyli qilib yuklab chiqdim. Xo'p, o'zi aslida bu yerda hammasi savoldan iborat emas. Har xil kommentariyalar bor. Biz chiroyli bitta rasmimizni qo'ygandik, oilaviy rasmimiz. U yerda sizlar kommentariya yozgansizlar. O'sha yerda 156 ta kommentariyani men qancha bo'lsa hammasini chiqardik. Qog'oz ustiga chiqarib, tayyorlab oldik. Endi hozir bu birinchi juda ham ko'p bitta. Bitta narsani aytib o'tish kerak. Hammasini qiladigan bo'lsa juda ham ko'p vaqt ketadi. Sizlarni zeriktirmay qo'yishimiz ham mumkin. Shuning uchun biz bittadan hozir 5dan 10 tagacha savollar olamiz va shu savollarga javob beramiz. Agar shu format savol-javob formati sizlarga yoqsa, buni yana davom ettiramiz. Yoqqanda esa yana bir bor o'sha like orqali bildirishingiz mumkin. 200 like yig'sak. Ikkinchi partiya. Biz davom etamiz. Demak, siz birinchi boshlaysiz. Savollar o'qishni boshlaymiz. Savollar. Birinchi bo'lib Nodira Yangiboyeva. Men qatnashmoqchiman. Rahmat qatnashayotganingizga. Savol chiqarib ketdi o'ylabman. Endi nasib yana bo'ladi. Hali boya aytib o'tganimizda har xil izohlar chiqardi. Mashhura Allanazarovadan kelgan ekan, 2 kun oldin. Assalomu alaykum. Gollandiyaga qachon ketgansizlar? Yoshingiz nechida? Gollandiyada ish uchun qanaqa hujjatlar kerak? Borish uchun viza kerakmi? Oylik maoshlari qanday? Nechta savollar bergan bo'lsam, berganim uchun uzr oldindan rahmat. Mashhur chiroyli savollaringiz uchun kattakon rahmat. Kattakon rahmat. Demak, savol birinchisi, Gollandiyaga qachon ketgansizlar? Men 2014-yilda kelganman, hujjatim 2008-yilda kelganlar. U yog'i sizga tegishli. Ha, yoshingiz nechida? Meniki 22, biraniki 18-da. Har safar 18. Ishlash uchun qanaqa hujjatlar kerak deyilgan? Ishlash uchun hujjatlarni ichida o'sha sizni tajribangiz, ish tajribangiz, o'qish, diplom va albatta til bilish, tilni qanchalik bilishingiz haqida sertifikat kerak bo'ladi. Ana shu sertifikatlardan keyin ishga joylashsangiz bo'ladi. Viza kerak albatta, vizasiz bo'lmaydi. Biz Yevropa mamlakatlaridan birimiz. Oylik maoshlari qanday? Oylik maoshlari har xil. O'rtacha 1600dan boshlab. Yo'q, ketaveradi. Qancha ishlashingiz kerak? 5000 bo'lib ketaveradi. Odam muziga bog'liq. Qancha ko'p ishlasa shuncha ko'p topadi. Va shunga yarasha shuncha ko'p soliq ham ko'p. Nolog ko'p topadi. Shaxsiy savollar bergan uchun uzr so'ramayman. Qiziqish uchun so'rayapsiz. Mashhur. Rahmat. Savol uchun. Chatting. Pandora Clan. Vaqtli bo'lmadi, dedilar.
Bu bizim Qozog'istondan kuzatayotgan obunachimizga rahmat. Siz de baxtli bo'ling. Siz qolaqtingiz. Bunda ham gapirib qo'yamiz. Bunda ko'p til biladi. Shunaqa savol ham bordi, shu savol tushsin-da, shu nechta til bilasiz deb so'radilar. Sher Sobirovdan kelibdi. U yerga qanday borganingizga qiziqyapman. Qanday turmush qurgansizlar? Oldinda rahmat debdilar. Rahmat savol uchun. Bu yerga samolyot orqali kelganmiz. Birinchi taksida borganmiz aeroportga. Qanday turmush qurganimiz? Oddiy el qatori, hamma qatori turmush qurganmiz. Bu yerga o'qish deb kelganmiz. Siz bula o'qish deb kelganlarki, meni chaqirgan. Keyin bula turmushga deb kelganmiz. Shu, yana qanday savol? Qanday borgan va turmushga qanday turmush chiqqan? Turmushga chiqqan oddiy. Qanaqa qilib tanishgan sizlar deganda boshqacha bo'ladi. Boshqacha istoriya berdi. Chiroyli. Hamma ilgari turmush qurgan. Endi mana siz shoshilib ketyapsiz. Qiziqib ketyapman-da. Robiya Nizamova. Biografiya, ish, YouTube kanalingiz ochilish haqida. Endi sekin videolarni ko'rib chiqaman. Yaxshi, deb yuzlanib berdi. Rahmat, Robiya. Robiya, Nizamova, ko'p-ko'p rahmat. Biografiya, ish, nuqtalar va avtobiografiyamizni gapirib beradigan bo'lsak. Maniki juda ham qisqa. Uzun bo'lib ketadi. Bularniki juda ham uzun. Qisqa qilib aytganda, men maktab tamomlaganimdan keyin ishga kirganman, ya'ni powerlik sohasi bo'yicha. Ya'ni biz ota-bobolarimiz power bo'lishgan. Meniki, ularniki alohida biografiya. Shu bilan powerlikni davom ettirib ketganman. Hatto Gavanziyaga kelganimda ham bu yerda juda ham katta tor sexida ishladim. Hozirda esa bekasman. YouTube kanaliga keladigan bo'lsak, 2015-yilda birinchi ochganimizda. 2015-yil bitta pirojkini pishirib, tayyorlab, video joylab qo'yganman. U paytda hech qanaqangi YouTube kanal, o'zbekcha ovqatlanish kanali yo'q edi. Faqat meniki bo'lgan. Qidirganman birinchi, to'g'rimi? Hammanikini qidirib ko'rganman. Qani yurarmikin, shunaqa ish qilib joylasam, odamlar ko'rarmikin deb qidirganman birinchi. Hech kim chiqmagan u paytda. Bular qiling zo'r ketardi, siz birinchi bo'lasiz, qiling deganlar. Men bu yerga birinchi kelgan 2014 kelgan bo'lsam, 2015-yilda, ya'ni men imtihon topshirishim kerak bo'lgan. Shu sababdan tashlab qo'yganman. Ko'p video olmaganman. Orada ko'p qolib ketdi. Boshqa sabab. Ishga kirib ketdilar. Qolib ketdi. Mana endi karantin tufayli, shu koronavirus tufayli uydamiz. Uydamiz. Uyda chiroyli. Vaqtimizni unumli foydalanishga harakat qilamiz. Nafaqat o'zimiz uchun, balki sizlar uchun ham qandaydir nimadir foydamiz tegishini juda ham xohlaymiz. Albatta. Shu qiziqarli narsalarni sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz. Endi mana gapim. Sardor Yunusov. Bir-biringizdan qanday tanishgansiz? Va yurakchani do'stlagan ekanmiz. Ko'pchilik so'raydi. Juda ham qiziqtirgan savol. Biz juda noodatiy tarzda tanishganmiz. Bularni uylariga sovchi qo'yganman, keyin uchrashuvga chiqqanmiz. Bir-birimiz bilan ko'rib, keyin to'xtalib qolib, keyin to'yimiz bor. Odatiy bo'lib qoldingmi? Desam ishonmaydi. Biz noodatiy deganimiz sababi, biz onlayn, ya'ni onlayn orqali chatda tanishganmiz. Men kino ko'rish uchun bitta saytga kirganman, u yerda men administrator edim. Bu saytni o'zim yaratdim, o'zim ro'zalim o'sha paytlari, endi qiziqqan paytlarim edi. Bir sohaga bular kirib qolganlar. Shu bilan tanishib ketganmiz. Endi batafsil qilib aytib bersak, bu boshqa bitta istoriya bo'ladi, katta bitta video bo'ladi. Bitta juda ham ko'p savollar bor. O'sha bir qilgan savollar. Hozir aytib beradigan bo'lsak, butun efirni vaqtini olib qo'yamiz. O'shaning uchun keyingi agar haqiqatdan ham yaxshi
ko'rsatuv qilib o'tganimiz yoqsa. Balki savollar chiqib qoladi. Savollarda yo'q, keyingi efirdan menga savollar bo'ladigan bo'lsangiz, agar keyingi efirda qiladigan bo'lsangiz, yana video qiladigan bo'lsangiz, shunda savol javob videosi qiladigan bo'lsa, shunda javob beramiz, to'g'ri. Xudo xolasa. Ana eng asosiysi internetda tanishganimizni bildinglar. Mana navbatmi? Gülü Toshpolatovadan kelgan. Nechi yoshingizda turmushga chiqqansiz va Gollandiyada o'qish uchun golland tili kerakmi yoki ingliz tilida ham bo'ladimi bittalar? May 2014-yil turmushga chiqqanman va Gollandiyada o'qish uchun golland tili ham kerak. Ingliz tili ham kerak. Ingliz bazasi ingliz tilini o'rganish. Ingliz tilini o'zda xalqaro nima yo'nalishlarda o'qish ham mumkin, xalqaro talablar uchun berilgan. Sertifikat bilan. Xalqaro standart, ya'ni IELTS yoki TOEFL sertifikatlarini topshirgan. Hayotxon Usmonova. Assalomu alaykum. Sog' omonmisiz, azizam? Yangi podpischingizdan Allohga omonat bo'ling. O'zingiz haqingizda ham bloglar qilishingizni kutib qolaman. Assalom. Siz Gollandiyaga qanday ketib, ishga joylanganlaring va men uchun juda qiziq. Assalom. Asallari hayotxon ismoqi kattakon rahmat. Valaykum assalom. Siz chiroyli qilib yozibdilar. Valaykum assalom. Sog' omonlar ko'rib turganingizdek. Xudoga shukur. Sog' bo'laylik. Ayniqsa bu yilda eson omon tugab qolaylik. Sog' omon. Keyingi savol. O'zim haqida vloglar, o'zim haqida albatta vloglar qilaman. Bu vloglarim davomida o'sha kuzatib borasizlar, kichkina-kichkina detallarni gapirib berib o'taman. O'zim haqimda o'sha yoshligimdan boshlab nimalar qilganim, nimalarga qiziqqanligim bu albatta bo'ladi. Gollandiyaga qanday kelib, ishga joylashganman. Gollandiyaga men turmush o'rtog'im o'qish bo'yicha kelganlar va meni ayollari sifatida chaqirgan, ya'ni turmush o'rtog'imning yonlariga kelganman. Rahmat yana bir bor savol uchun bo'ldi. Oxirgisi. Kichkinasini oldim. Assalomu alaykum. Bittalar. Oldin kimligidan, kimdan kelganimni aytibdi. Aziza Safarova. Assalomu alaykum. Necha yoshdasizlar? Va qanday Gollandiyaga borib qolgansizlar? Hozirgina javob berib o'tdingiz savolga. Yoshimiz 22 bilan 18. Men doim 18. Nasıl kızda? Kuvvetli yaş. Rahmet Azize sağol için. Nasıl canım sen doğar. Hem de kemçeklerim yoktur ben size sıkıldım. Cüneyen çoğu sağol değil. Sağol için çok rahmet. Oğlan konuydu. Ben de kemçeklerim. Yok. Bitti sizce nispeten maske doğru mu? Boshqa odamlarga nisbatan bo'lishi mumkin siz uchun. Umuman, hazillashib ketdim. Jiddiylashib ketdim. Qanday kamchiliklar deydigan bo'lsak, yolg'on gapiradigan insonlarni yoqtirmayman, to'g'risi. Siz esa? Men ham shu, yolg'on. Birinchi o'rinda yolg'on. Yana? Inson kamchiligi bilan bo'ladi. Bitta narsani aytib o'tish kerak. Inson zoti kamchiligi bilan bo'ladi. Lekin meni hurmat qiladigan tarafim shu taraf. Agar inson o'sha kamchiligini yo'qotishga harakat qiladigan bo'lsa, hamma insonda kamchilik bo'ladi. Yolg'on gapirish bu unsur deb bilaman. Bu kamchilik emas, bu unsur. Yomon illat. Yolg'on gapirish. Kamchilik deganda men biron bir narsani to'liq yetkazmaslik, oxirigacha yetkazmaslik, biron bir narsani bilmaslik. Ya'ni kamchiligi bilan bilan. O'shaning uchun agar o'sha inson kamchiliklarsiz mukammal qilishga kamchiliklarni to'ldirib harakat qilayotgan bo'lsa, mani hurmatim juda ham baland.
bitta kamchiliklarda yangi bitta sharoitlariga bizga bilmaymiz o'shaning uchun bilmasdan xatolarga yo'l qo'yamiz. O'shani o'rganib kamchiliklarni yo'qotib harakat qilib birga-birga tanishib ko'ramiz. Hozirgi kunda baxtli oilalardan birimiz. Sog'lik bo'lib ketingiz. Sog'lik sharif bo'lsin. Demak, 5-ta 5-ta bo'ldi. 5-ta 5-ta bo'ldi. Shu yerda videomizni to'xtatamiz. Xudo xolasa, keyingisini ham olishimni xohlasanglar, 200 like bilan bizni xursand qilsanglar, ikkinchi partiyasini ham olamiz, chunki bu juda ham ko'p savol kelgan, ko'p turganidek. Ikkinchi partiyasi endi ko'proq bo'ladi, uzunroq bo'ladi. Hozir 5 ta test sinov shaklida ko'rdik. Pilotni versiya dedi. Pilotni versiya bo'ldi. Agar yo'qsa, sizga like'larni ayamaysiz. Biz keyingisini chiqaramiz. Ko'rishguncha. Sog' bo'linglar.